Bekobod. Ko'kna Toshkent vohasining azim maskani. Bir paytlar uning bepoyon yalangliklari kuchli shamollar espiradigan dashtu cho'llardan iborat bo'lgan. Bugun esa bu kengliklar alishkor va mehnatkash odamlar tomonidan bog'rog'larga, unumdor ekinzorlarga aylangan. Qadimda bu hududdan Farg'onani So'g'd va Shosh bilan bog'lovchi bir qator yo'llar o'tgan. Albatta bu zaminda karvonlar bir zumdam olib o'tadigan karvon saroylar, rabotlar, masjidlar bo'lgan. Bu joylarda ulug' avliyolar, allomalar bir muddat bo'lsa-da qo'nim topgan yoki taqdir shamoli ularni shu tomonlarga yetaklagan. E'tiborlisi ularning ayrimlari butun hayotini shu zaminni gullatib yashnatishga, insonlarning baxt saodatiga baxshidi etishgan. Shundanda bu ulug' simolarning ism shariflari va porloq xotiralari bugungi zamondoshlarimiz qalbidan chuqur joy olgan. Buyuk simolar xotiralarini abadiylashtirish maqsadida ular yashab o'tgan manzil va makonlarni obod etib, muqaddas qadamjolar va ziyoratgohlar bunyod etishgan. Ana shunday tabarruk ulug'lardan biri Bekobod tumanining hozirgi Hamza qishlog'iga bundan 1000 yil avval 10-chi asr boshlarida Mag'ribdan kelib qolgan Said Ne'matulloh Mag'ribiy. Bugungi kunda Hamza qishlog'idagi buzurg bobo ziyoratgohi aynan u kishining nomlari va hayotlari bilan bog'liq. Said Ne'matulloh Mag'ribiy berki kirishdan maqsad islom dinini da'vat etish, odamlarni halollikka chaqirish, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni sunnatlarini yoyish, o'rgatish, odamlarga ilm o'rgatish, Qur'ondan, hadisdan kabi buyuk vazifa bilan kelganlar. Lekin bu yerda suv tanqisligini ko'rib, endi Dalvarjon cho'lini quyoshi shunaqangi kuydiradi odamni. Boshdan bu narsani o'tkazib, Xudoga juda ham ko'p iltijolar qilib, qalbi pok inson shunday uzoq-uzoq ibodatlar qilib, Allohdan bu yerda suvlar paydo bo'lishini, bu yerda ko'plab bog'lar paydo bo'lishini so'raydi. Va shunday mo'jiza paydo bo'ladi. Va bu inson yashayotgan yerda suv paydo bo'ladi. Bog'lar paydo bo'ladi. Shunda bir inson kelib, "Birodar, menga ham o'rgating. Men ham boqilmoqchi edim. Menga qanday erishdingiz?" deb savol berganida, shunda bu inson nima dedilar? Said Ne'matulloh Mag'ribiy uzun qamchi olgin, ya'ni uzun qamchi chupini olgin. Ana o'sha qamchi chupini yerdan sudrab ketaver. Lekin ortingga qarama. Haligi odam haqiqatdan uzungina qamchi chupini olib shu oldiga qarab ketavergan, orqasiga o'girilmay, lekin hali hovliqib ichiga sig'may, nihoyat to'xtab qolib, bir qaraychi, nima bo'layotgan ekan degan orqasiga qarasa, ana o'sha qamchi chopi yurgan joydan shunda chiroyli qilib sizilib suv oqib kelayotgan ekan. To'xtab qolgan joyda suv to'xtab qoldi va kichkinagina ko'lmay paydo bo'ldi. Bu bir rivoyatdir. Aslida esa Said Ne'matulloh Mag'ribiy nihoyatda zehnli, bir katta ilm sohibi bo'lgan va bu yerga kelgan odamlarga har bir mushkul vaziyatda yordamini ayamagan. Maslahat bilan, yordam bilan va borib bu inson bir katta ustozga aylanadi. Chunki juda ham ko'plab odamlarga yordami tegadi, nafi tegadi. Vafot etganlarida shu yerga dafn etilib, borib xalq orasida buzurg bobo nomini oladi. Buzurg bobo vafotidan so'ng turli joylardan u kishini ziyorat qilish uchun odamlar kela boshlaydi. Va 10-asr oxirlaridan 20-asrning boshlarigacha
Bu yerde mucizgina maqbara paydo bo'ladi. Maqbara turli davrlarda o'zgaradi. Har bir kelgan shoshqa bo'lsin, yoki deylik o'sha Qo'qonga xonlik qilgan inson bo'lsin, albatta mana shu joyni obod qilishga o'zini hissasini qo'shadi. Qattiki biz bu yerda 19. asrda Xudoyirxon tomonidan bu yerga keltirilgan ajoyib g'ishlarni ko'rdik. Vaqt o'zgarib, nihoyat o'tgan asrning 30-40-50 yillari bu joylar nurab ketadi va ancha tashlandi holda qoladi. O'shanda Bekobod katta korxonalari yordam berib, bu yerda bir ziyoratgoh quriladi. Yana vaqt o'tishi bilan 2016 yili Xalqaro oltin merosxo'ra jamoat fondi Toshkent viloyati boshqarmasi tomonidan yangi loyiha ishlanadi. Yangi loyiha ishlab chiqib, keyin bu yerda tashkilot ustalarni olib kelib, ikkita maqbaraga asos soladi. Buzurg bobo va Temuratga ota maqbaralariga. 2016 yil sentyabrda boshlangan ish asta-sekin va nihoyasiga yetadi. Bu ishlarni keyin madaniy meros boshqarmasi davom ettiradi. در حقیقت بزرگ بابا زیارت گاه خلقرا آلتن میراز خیریه جماعت فونده تاشکند ولایت مؤسسه تشبوسی بلن قیت ریکنستروکسی قلنده بزرگ بابا قبر استده اوزگه خاص میماری یچمگه ایگه مقبره بنیاد ایدلده بو یردن زیارتچیلردین قدمه ازلمیده Buzurg bobo ziyoratgohi bugungi kunda ham nihoyatda mashhur joylardan biri. Qo'shni Tojikistondan berga juda ko'plab odamlar keladi sababi Buzurg boboning juda ham ko'plab avlodlari bor bugun. Vatanimizda O'zbekistonda Bekobod tumanida qo'shni Tojikistonda ko'plab avlodlari hanuzgacha ulug' ajdodini yodlab bu yerda bir an'ana bor. Bu yerda bir katta tuya so'yilib, el yurtga osh beriladi. Mana shu an'ana o'sha buzurg boboni dafn etilgandan keyin uning avlodlari tomonidan demak boshlangan, asos solingan va hozirgacha davom etadi. Mana shuncha asrlardan beri. Buzurg bobo ziyoratgohi majmuasi Hozirda taxminan bundan 200-300 yil oldin qurilgan masjid o'rnida qad rostlagan Hazrati Mulla Jami masjidi va Temuratga ota qadamjosini ham o'z ichiga oladi. Aytishlaricha bir paytlar bu yerga kelgan bir nuroniy kishi tabibchiligi bilan mahalliy xalq orasida Temuratga ota nomi bilan katta obro' topadi. Nuroniy foniy dunyoni tark etgach Minnatdor odamlar uning qabri ustiga maqbara bunyod etadilar. Zamonlar o'tib, ancha qarovsiz bo'lib qolgan bu qadamjo bugun o'zgacha qiyofa kasb etgan. Temuratki bobo buzurg bobodan keyin ancha keyinroq kelgan. Ya'ni keyinroq yashagan 15-chi taxminan 16-chi asr boshlaridan. Buzurg boboni bilib, buzurg boboga hurmat ko'rsatib mehri nihoyatda oshib toshganligi sababli Temuratga shu yerga kelib, bu yerda kichikgina mo'jazgina xona qurib, shu yerda yashaydi. Chunki buzurg boboni yonida bo'lgisi keladi. Uning haqiqiy ismini xalq eslab qola olmagan. Chunki bu inson xuddi buzurg boboga o'xshab juda ko'p odamlarga yordam bergan. Ayniqsa yara chaqasi bor odamlar bu paytda juda ko'plab bo'lgan. Yara chaqasi bor odam kelgani shu bitta masalan o'sha dam solib o'zini bir qandaydir bir duosini aytib yuborardi, odamlar sog'ayib ketardi. Vafotlardan keyin bu insonni Temuratga ota deydigan bo'lishdi va o'sha inson yotgan maqbaraning tuprog'idan odamlar olib yaraligi suradigan bo'lishdi. Endi odamlarning aytishicha mana shu tirpog'ini surtgandan keyin o'sha yara chaqalar yo'q bo'lib ketar ekan. Buzurg bobo ziyoratgohida bo'lgan kishini yana tarixiy obida
azim tut daraxti e'tiborini tortishi aniq. U ham ushbu tabarruk qadamjo tarixidan so'zlaydi go'yo. Bu hududda bir nechta bir ajoyib g'aroyib voqealar bo'lgan. Bu yerda bir ajoyib o'sha qadimdan bizga so'zlovchi hikoya qiluvchi daraxtlar bor, toshlar bor, shulardan biri tut daraxti. Chunki qadimda bu yerda katta hovuz bo'lgan, bu hovuz suvga to'liq bo'lgan, odamlar kelib bu nihoyatda chiroyli ko'rkam joyga aylangan o'z vaqtida. Mana shu tutni yoshini ana hech kim bilmaydi. Kimdir Said Ne'matulla Mag'ribiy bilan barobar deyishadi, Said Ne'matulla Mag'ribiy ekkan deb aytishadi. Kimdir keyin paydo bo'lgan deb aytishadi, lekin nihoyatda eski qadimiy daraxt. Bir hattoki biz eshitdik, bir yong'in bo'lganda ham bu daraxtga zarar tegmagan. Qancha-qancha daraxtlar qurib qolsa ham bu daraxt hamon yashayveradi. Va yana shunday bir voqea bo'lgan, ziyoratga kelgan odam mana shu tut tagida biroz turib, o'sha tutga sal suyanib turganida bir qandaydir o'zini yengil sezgan, yaxshi sezgan va sog'ayib ketgan deb aytishadi. Albatta, bu daraxtning bioquvvati, uning deylik o'sha bir nihoyatda baquvvat tanasi, har bir o'simlikdan, har bir daraxtdan albatta inson uchun foydali bo'lgan bir qandaydir bioquvvat, energiya chiqadi. Va bundan tashqari bu yerda bir ajoyib tosh bor. Said Ne'matulla Mag'ribiyning toshi. Bu tosh o'zining rangini o'zgartiradi. Bu tosh eski maqbarada turgan. Hozir bu tosh avlodlarda saqlanadi. Tug'lari bor. Tug'lari ham avlodda saqlanadi. Va bu avlodda shajara ham bo'lgan. Demoqchimanki, bu avlod mana shu buyuk bobo qaloniga, ajdodiga qiyinchilik davrlariga qaramay, axir turli davrlar bo'lib o'tgan. Shunga qaramay, mana shu narsani barchasini saqlab qolishgan. Buzurg bobo muqaddas qadamjosini ziyorat qilar ekanmiz, Buyuk Britaniyalik shoir William Blake'ning ushbu satrlari yodga keldi. Bir oniy lahzadir abadiyat ham, qumning zarrasida olam namoyon, cheksizlik go'yoki bir ilkis qadam, muazzam mehvarga gulkosa oshyon. Dar haqiqat asrlar o'tib, avlodlar almashsa-da, buzurg bobo nomini olgan insonning yashagan manzili, uyi, bog'rog'lari yo'qolib ketmadi. Aksincha e'zoz topmoqda. Buzurg boboni nufuzi, buzurg boboning obro'si, buzurg boboning shunda bir katta ilmi va shunda bir katta cheksiz mehri, xalqqa bo'lgan mehri bu yerga ko'pgina yaxshi ajoyib insonlarni yetaklaydi. Shularning bittasi Temuratga otadir. Mana bugungi kunda ikkita avliyo yonma-yon, ikkita maqbara asrlar osha mana shu ikkita avliyo hamon xalq qalbida yashaydi. Hozir ham odamlar ziyoratga kelishadi va mana shu ikkita inson tufayli. Eng birinchi ustoz mana shu Bekobod o'lkasiga kelgan, Dalvarzin cho'liga kelgan Said Ne'matulla Mag'ribiyga hamon mehr bildirishadi, muhabbatini bildirishadi, sadoqatini ko'rsatishadi, ziyoratga kelishadi va bu ulug' insonning nomi bugun ham mana yashamoqda. Bekobod tumanining Taqachi qishlog'ida ham hayratomuz bir muqaddas qadamjo bor. Qishloq qabristoni hududida joylashgan bu durdona obida Qizil mozor maqbarasidir. Taqachi qishlog'ining bir durdonasi bor. U nafaqat Taqachi qishlog'i, nafaqat Bekobod tumani, butun Toshkent viloyati, butun O'zbekiston uchun nihoyatda ahamiyatli, nihoyatda bir nodir, nihoyatda ajoyib obidadir. Bu Qizil mozor maqbarasi. Qizil mozor maqbarasi
16 asrga oid arxitektura yodgorligi. Xalq orasida ko'plab rivoyatlar saqlangan bu maqbarani Zahiriddin Muhammad Bobur buyrug'i bilan qurishgan. Xalqimiz orasida bir nechta rivoyatlar saqlanib qolgan. Eng ko'p tilga olinadigan, sayyohlar kelsa ularga aytib beriladigan mana shu rivoyatdir. Zahiriddin Muhammad Bobur yurtini tark etayotgan paytida mana shu yerda Taqachi qishlog'ida bir pistirmaga yo'liqadi va bu yerda bir jang sodir bo'ladi. Mana shu jangda bir yosh askar halok bo'ladi. Bu yosh askarni dafn etish uchun tayyorgarlik ko'rishganida, uni bosh kiyimini olishganida, uni qop-qora uzun sochlari to'kilib, shunda hammaligi ko'rishadiki, bu yigit emas, bu qiz bola ekan. Endi so'rab surishtirishsa, bu endi rivoyatga ko'ra juda ham Boburni sevgan ekan, qattiq sevib qo'ygan ekan. Buni Bobur ham bilmagan, buni hech kim ham bilmagan. O'shanda ko'ngilli bo'lib bu Bobur armiyasiga kiradi. Mana shu armiya tarkibida xizmat qiladi. Va nihoyat mana shu Taqachi qishlog'ida bo'lgan jangda og'ir yaradorlikdan so'ng vafot etadi. Zahiriddin Muhammad Bobur bu voqeadan xabar topgandan keyin buyruq beradi. Bir kechada bu yerda maqbara qurilsin deb. Chunki vaqt oz qolgan, tezroq bu yerdan chiqib ketish kerak. Dalvarjon cho'li orqali Xo'jandga qarab. Mana shu buyruq bajariladi va bir kechada maqbara quriladi. Askarlar tinmay ishlashadi. Tongga yaqin maqbara bitadi. Bitib bo'lgandan keyin quyosh chiqqanda quyoshning nuri maqbaraning devorlariga tushganida u tovlana boshlaydi. Juda chiroyli, pushti va qizil ranglar bilan hammani mahliyo qiladi. Shunda askarlar qizil mozor deb aytishadi. Shu bu maqbaraga qizil mozor nomi berilgan. Qizil ya'ni yana go'zal, chiroyli degani. Mutaxassislarning fikricha, Qizil mozor maqbarasi yurtimizdagi o'ziga xos yechimga ega arxitektura yodgorliklaridan biri hisoblanadi. Unda hayot shafqatsizliklariga qarama-qarshi o'laroq ilohiy muhabbat sir-sinoatlari uyg'undir. Bu yerda yurtimiz arxeologlari ilmiy izlanishlar olib borgan. Masalan, bu yerda Yulian Mayakovskiy degan bir ajoyib olima opamiz ishlab ketgan. Bu yerda bir qator yosh o'zbek arxitektorlar bu joyni o'rganishgan, arxeologlar. Bu yerda o'sha Shosh Iloq arxeologiya otryadi ishlagan, Yuriy Burikov va uning shogirdlari. Demoqchimanki, bu obida o'rganilgan, uning atrofi o'rganilgan. Lekin bori bu yer qabristonga aylanib ketgan. Va bugun Qizil mozor maqbarasi mana shu Taqachi qishlog'ining eng katta qabristonini shunda o'rtasida turibdi. 2013-yili davlat byudjetidan mablag' ajratilib, Qizil mozorda biroz ta'mirlashlar olib borildi. Lekin bugungi kunda bu maqbara yana ta'mirga muhtojdir. Maqbara ichida dastlab ikkita qabr bo'lgan. Keyinchalik ular yoniga yana 3 ta qabr qo'yilgan. Lekin ular haqida deyarli hech qanday tarixiy ma'lumotlar yo'q. Maqbaraning ichida bir 5-6 ta odam dafn etilgan. Bu yerda turli davrlarda vafot etgan mana shu Taqachi qishlog'ining eng taniqli odamlari dafn etilgan. Endi rivoyatga ko'ra eng birinchi qabr mana shu shahid bo'lgan qizning qabri. Ikkinchi rivoyatga ko'ra bu yerda bir katta lashkar boshi dafn etilgan. Biz hozir ayta olmaymiz endi qaysi qabr kimniki. Lekin Taqachi qishlog'ining aholisi mana shu maqbarani juda yaxshi ko'radilar. Ko'p yillar mobaynida o'zlari kuchi yetguncha, qo'llaridan kelguncha saqlab, avaylab asrab kelishdi.
Bekobod tumanining xos qishlog'i bir necha ming yillik tarixga ega. Qishloq o'tmishi 5-6 asrlarda bo'lgan xos shahri tarixi bilan bevosita bog'liq. Tarixiy manbalarda yozilishicha shahar 5 qirralik qal'asiga ega, juda chiroyli to'rtburchak shaklida barpo etilgan. Olis o'lkalardan uzoq yo'l bosib kelayotgan karvonlar ushbu mo'jaz shaharning baland va adil devorlarini ko'rib, qalblari quvonchga to'lgan. Negaki bu yerda og'ir yo'l azobidan so'ng dam olib, hordiq chiqarish imkoni bo'lgan. Xos qishlog'ining qadimiyligini belgilovchi omillardan biri bu yerda aziz avliyolarning qabrlari va maqbaralarining bugungacha saqlanib qolgani. Qishloq ahli hududdagi g'oyib ota, anjirli ota, imom xatib ota kabi muqaddas qadamjolarni e'zozlab kelishadi. Xos shahrini atrofida o'sha vaqtda katta va kichik xonaqohlar, masjidlar, madrasalar bo'lgan. Va aynan mana shu Xos shahrini Dalvarjon cho'liga olib boruvchi yo'lda yana shunday xonaqoh bo'lganki, bir masjid bo'lgan. Ana shu masjidda xizmat qilgan inson, ya'ni xatib, imom xatib xalq orasida bir alohida mehr qozongan. Qarang, shuncha asr o'tib ketdi. Bu taxminan 13-14 asrlar. Chunki 1963-yilda Yuriy Burikov ekspeditsiyasi bu yerda ishlagan edi. Aynan mana shu yerda Xos qishlog'ida, Taqachi qishlog'ida, Xos qishlog'ida, Dalavarjon tepa hududida shahar madaniyatiga oid anchagina topilmalarni topib, ularni sinchiklab o'rganishgan. Ana o'sha Chavqal qurama arxeologiya otryadining xulosasiga ko'ra, shahar madaniyati bo'lgan bu yerda. Bu yerda shahar bo'lgan. Va xatib ota shaharga olib boruvchi yo'lda yashagan va o'tayotgan karvonlar to'xtab, albatta u yerda suv bo'lgan, chunki bugungi kunda ham sersuv joylar, mana oqayotgan ariqlardan xulosa qilishingiz mumkin. Xatib otani duosini olgan. Xatib ota o'sha davrlarda bir ustoz vazifasini bajargan. Nazarimizda o'sha paytda karvonlarda bemorlar bo'lgan bo'lsa, bir xasta odamlar bo'ladigan bo'lsa, ularga yordami tekkan odam. Bu endi bir hammasi bir taxmin. Taxmin. Lekin bir narsa aniqki, bu yerda haqiqatdan ham xonaqoh bo'lgan, maqbara bo'lgan. Bu maqbara, deylik, vaqti-vaqti bilan o'zgarib turgan. Ya'ni buziladi va xalq boshqatdan quradi. Mana oxirgi maqbara, hozir mana shu o'tgan asrda qurilgan maqbara. Xalq qo'ldan kelguncha bu joyni obod qilishga harakat qilgan. Lekin qadimda bu maqbaraning joyida xonaqoh bo'lgan. Chunki shunda ipak yo'lini yoqasida turibdi. Narirog'da hozir ham mana bir deylik bir nechta daraxtlar saqlanib qolgan, bir katta kenglik bor. Ana o'sha yerda bir qadimiy manzilgoh izlari saqlanib qolgan. Odamlar kelib bu yerda sayr qilishgan. Xos qishlog'i juda ham qadimiy qishloq. U yerdagi xalq yashayotganiga kamida 800 yil bo'lgan. U yerda hayot hech qachon to'xtagan emas. Va xatib ota o'sha eng birinchi fuqarolardandir. Mana shu bugungi Xos qishlog'ini eng birinchi fuqarosi bo'ladi xatib ota. Ona tabiat bilan uyg'unlikda yashash va unutilmas muqaddas joylarni tiklab tarixga qaytarish katta baxt. Bugun bekobodliklar biz hikoya qilgan tumandagi uch muqaddas qadamjolarni, tarixiy durdona obidalarni qo'llaridan kelgancha obod qilib, ularga mehr, muhabbat ko'rsatib kelayotgan ekan, shu bois ham bu ziyoratgohlar oqibat va yaxshilikdan so'zlaydi.